3 may kuni O'zbekiston Respublikasining Benilux mamlakatlaridagi elchixonasi Niderlandiyaning Amersfort shahri yaqinidagi Rasthof qabristoni hududida joylashgan Sovet sharaf maydoni xotira kompleksida 2 jahon urushi yillarida halok bo'lgan Sovet askarlari, shu jumladan Amersfort konslagerida fashizm qurboni bo'lgan 101 nafar o'zbek o'g'lonining qabr toshlariga gul qo'yish marosimida ishtirok etdi. Tadbir Sovet sharaf maydoni nodavlat jamg'armasi bilan hamkorlikda tashkil etildi. Bu yil Niderlandiyada oxirgi 35 yildagi eng sovuq bahor qayd etilib, 3 may kuni havo harorati 12 darajadan oshmagan bo'lsa-da, xotira maydoniga erta tongdanoq bir guruh niderlandiyalik ko'ngillilar to'plandi. Ular yeng shimargancha maydonga olib kelingan 865 to'plam guldan rang-barang guldastalar yasab, maxsus tuvakchalarda qabr toshlarining boshiga joylashtirishga kirishib ketdi. Ko'ngillarning katta qismi yoshlardan iborat edi. Сегодня 3 мая. Мы каждый год поставим на советском поле славы цветы. Bugun 865 ta guldastalarni qabrlarga qo'yib chiqyapmiz. Ular orasida o'zbek askarlari ham bor. Biz har yili bu ishni amalga oshiramiz. Mana shu yerdagi askarlar xotirasini qadrlash va ularning nomini butun dunyoga tanitish maqsadida axborot markazini ham tashkil etmoqchimiz. O'ylaymizki, tez orada bu ishni albatta amalga oshiramiz. Eslatib o'tamiz, Sovet sharaf maydoni xotira kompleksi 1948 yil 18 noyabr kuni ochilgan. Unda 865 nafar Sovet askari dafn etilgan va har birining xotirasiga bag'ishlab qabr toshlari o'rnatilgan.